Ya nima, katta enamni ajrashyapsanmi? Juma aka, shu sizgacha biron marta pashsha qilib olaganmi? Nimaga berib bolaydi pashsha? Ko'rdingizmi, tappichalik qadringiz yo'q sizni. Ya nima o'tirgan yetkazib berib, tushundingmi? Oynaga qaragan vaqtingiz eshakcha yurganmisiz? Gavmni eshak deyapsanmi? Yaramlar, tushundingmi? Guchi guchi qilma ko'y. Ya nima qilib meni ko'zlaydi bular. Juma aka, o'z qo'lingizga qog'oz ham bor, tashlab chiqdingizmi deyman? Ye, bo'lib ketdi-ku. Ya, bu qo'l ishlatgan odamman-ku. Ana u kulyapsanmi? Juma aka, obed qilmaymizmi? Soatga qarangchi. O'zing qara. Ha, bitta qarayvering. 60dan 8 o'tdi. Ah, 68. Siz xayolingiz joyiga aka. Ha, bu o'sha buzilibdi-da soat.